Hayot shunday yaralgan. Kim boyvachcha, kim g'arib. Kimlar olisga ketgan o'z rizqini axtarib. Kim nochor, kim bemor, davo istar dardi bor. Hayot shunday dil ozor, nomardi bor. Mardi bor. Kim chiroyli yaralgan, ammo ko'zlarida nam. Bu 5 kunlik dunyoning doim namasidir kam. Kimdir ko'rgan xiyonat, o'zi sevgan yoridan shu insonga ishonib kechgan edi boridan. Kimlar bola chaqam deb chet ellarda sarsondir, shu jujuklar bo'lmasa hayot qadri arzondir. Kimlar yashar otasiz, kimlar esa xor qilar, otang bormi shukur qil, ular yo'qdan bor qilar. Kimlar ona poyiga gul to'shaydi har onda, kimlar onasiz qolib yig'lab yurar armonda. Kimlar uzun dunyoning ustuniday tutadi, bu kibrlik kimsalarni bir kuni yer yutadi. Kimlar buyuk avloddan farzand tilab o'tadi, kimlar yetimxonaga mangu tashlab ketadi. Kimlar o'g'ri zo'ravon bechorani talaydi, o'shalar jahannamning tuprog'ini yalaydi. Kimlar umid qiladi Allohdan mas ro'yodan, bir dunyo gunoh bilan o'tib ketar dunyodan. Kim turmushidan ajragan, o'xshamagan hayoti 7 osmonga yetar yolg'izlarning faryodi. Kimlar erta saharda o'qir, ibodat, namoz, insonga eng yarashgani aslida shu joy namoz. 100 yil azob bo'lsa ham ko'p nolimoq shart emas. Baribir bari o'tkinchi, demak dunyo dard emas. Allohim deb yetkazing osmonga ovozasin, shunda ocha olasiz jannatning darvozasini.